oksidlar deb qanaqa moddalarga nisbatan aytiladi qarab turing ho'p umumiy formulasida element va kislorod o'zi бинарный соединение bo'ladi но no, sostavida всегда kislorod aniq bor kislorodi bor tushundingiza ikkinchi qism mana bu qism o'zgaradi xolos shuning uchun e x igrik degan formula ular uchun umumiy formula hisoblanadi har qanday oksidni formuasi qanaqa ekan e va kislorotdan iborat bo'lgan birikma e bu yerda неизвестный elementa qaysidir noma'lum element shuni o'rniga davriy sistemamizdagi mana bir yuz o'n sakkizta element borku deyarli barchasini nimasi mavjud oksidlari mavjud o'shalarni qo'yaverasiz hosil qilinaveradi oksidlar kelishdikmi faqat faqatgina mana shu yerda haligi krome degan joyiga hop geliyni neonni va argonni oksidlari mutlaqo mavjud emas tushunarli mana bu elementlar никогда не оbразуется oksiд tushunarlimi hech qachon oksid hosil qilmaydi tushunyapti hamma demak bularni oksidlari mavjud emas bunday qiib turib chizib qo'ysak oksidi yo'q bularni qolgan elementlarimizdachi desa deyarli qolgan barchasida oksidlar mavjud bo'ladi ho'p endi qarang siz oksidni правилоsini yozyapsiz yozing oksidni qoidasini oksidi deb turib кислород содержащи бинарные соединения deb qo'yingadi кислород содержащий бинарные соединения кислорoд saqlovchi binar birikmalar kislorod saqlovchi binar birikmalar binar degani o'rtoqlar ikki dona elementdan iborat degani tushundingizmi elementni vidi nechta bo'lar ekan xili ikki xil bo'ladi kислород соderжащи бинарные соединения kelishdika demak hamma yozib oldimi kislorod saqlovchi binar ki, birikmalar endi qarang mana oksidlarni umumiy formulasi qanaqa ekan shu ko'rinishda bo'ladi istalgan moddalarimizga nisbatan qo'yib foydalanib ketaverasiz endi davriy sistemamizda misol uchun birinchi gruppa elementlarini ko'radigan bo'lsak ularni ularni oksidlarini formulasi e 2 o ko'rinishida bo'ladi demak elementdan 2 dona kisloroddan bitta Tushunarlimi? sizga birinchi gruppa elementlari doimiy birvalentli bo'ladi tushundingiz biz hozir mana bu yerda bir alar haqida gaplashyapmiz şey ya'ni birinchi gruppani asosiy guruh elementlari ya'ni hozir sizda turibdi o'sha yerda mana bu розовый e, цветda turganlar tushundingizmi shularni formulasi har doim ya'ni bir valentli element oksidi bo'lsa shuni yozasiz formulasini agar ikki valentli bo'lsachi ikki valentli bo'ladigan bo'lsa ikki valentli elementlar oksidini formasi mana bunday ko'rinishda bo'ladi uch valentli bo'lsachi uch valentli element oksidini formulasi mana shu ko'rinishda yozasiz har doim esdan chiqmasin bu tushunarlia yodlaysiz buni hop 4 valentli bo'lsa demak element o ikki ko'rinishida işte. mana bunday qilib yozasiz ho'p agar e, besh valentli bo'lsachi buni endi yodlab olishingiz uchun juda ko'p e, paмять kerak emas qaraysiz sizga men misol uchun birorta bir oksidni besh valentli element oksidini shuni aytsam formulasida shu eni o'rniga noma'lum elementni o'rniga o'sha elementni qo'yib qo'ying bo'ldi oksid formulasi chiqaveradi kelishdikmi ho'p endi keyingisi misol uchun 6 valentlikka ega bo'lsa 6 valentlikka element o 3 ko'rinishida yozasiz formulasini tushundigizmi ho'p endi sizga yana masalan yettinchi valentlikka ye, yetti valentlikka ega bo'ladigan bo'lsa elementdan ikkita bundan yettita qilib yozasiz tushundingizmi vo sakkiz valentlik bo'lsachi desa sakkiz valentliklar uchun element deb turib 4 to'rtta qilib yozib qo'yasiz sizda hozirgi kunda kerak bo'lishi mumkin bo'lgan oksidlarni barchasini formasi qa, ə, asasi, mə, Demək, mana shu ko'rinishda bo'ladi bundan boshqacha ko'rinishdagi siz haliginaqa asosiy nima oksidlarni bunaqa bundan boshqachasini yozmaysiz tushunarlimi demak mana shu siz uchun kerakli bo'ladigan ya'ni foydalanadigan oksidlaringizni to'qson foizini formulasi shu ko'rinishda mavjud endi nimaga ustoz siz to'qson foiz oksidlarni formasi shu ko'rinishda bo'ladi qolgan o'n foiziniki qanaqa degan savol qo'yish mumkinda o'shanda men sizga mana bunaqa bir turg ajratib beraman qarang oksid oksidlarni biz o'zini klassifikatsiya qilib beradigan bo'lsak birinchisini shu ko'rinishdagi oksidlar ya'ni asosiy massa shu ko'rinishdagi oksidlar hisoblanadi shuning uchun men uni oddiy nom bilan siz buni qayerdadir kitobda yozgan deb hisoblamayman buni demak простой oksidi deysiz ya'ni oddiy oksidlar tushunyapsizmi oddiy ya'ni har bitta qoidasi mos keladigan ya'ni kislorodlar yo ya, mana bunday ko'rinishda yo bu bo'lmasam mana bunday ko'rinishda kimyoviy bog'lar hosil qilgan manashuye tarkibida nimaga buni oddiy oksid deymiz desa chunki qo'shib kislorod yo двойной si связь bilan yo ikki dona sigma связь bilan keyingi element atomlariga nima qilgan kontakt qilgan bog'langan deb olasiz tushunarlimi endi keyingi turichi desa ikkinchi turlarini nomini biz двойный oksidi deymiz ya'ni двойный oksidi. ya'ni o'zbekchasida buni qo'sh oksid deyiladi qo'sh oksid ho'p nimaga buni qo'sh oksid deish mumkin nimaga двойный oksid deyapmiz sababi ikkita masalan жеlezani двухvalenтны oksidi bilan jelezani temirni uch valentli oksidlarni ikkalasini birlashishidan ya'ni ikki ikkita oddiy oksid qo'shilib bitta qo'sh oksidni hosil qiladi qarang temirga temirni qo'shsak uchta temir bo'ldi kislorodga kislorod qo'shildik to'rtta kislorod bo'ldi tushundingizmi hamma elementlarni ham emas ba'zi elementlarimizda shunaqangi qo'sh oksidlar mavjud tushundiniza nima bo'lgan taqdirda ham qo'sh oksid degan tushuncha bor ekanmi dvoyniy oksid degan двойной oksid nima desa shuncha aytasiz ha ikkita oddiy oksidni aralashmas. kelishdika birlashgan holati, ya'ni bularda sвязь bor shuni evaziga ular birlashib bitta mana shunaqangi соединения hosil qilgan modda hosil qilgan birikma kelishdikmi a endi yani uchinchi kategoriya qanaqa bo'ladi desa uchinchi kategoriyani peroksidlar deysiz peroksidi или superoksidi desa yani, ham bo'laveradi superoksidi или buni nadperoksidlar degan nom bilan nomlasak ham bo'lar ekan. hop shunaqa turlari bor tushunarli peroksidlar superoksidlar или nadperoksidlar kelishdikmi ularda nima bo'ladi desa ularda kislorod bilan kislorod mana bunday kontakt hosil qilgan bo'ladi agar molekulani tarkibida kislorod bilan kislorod bog'lanib turgan bo'lsa bu bog'ning nomini ya'ni mana shu gruppani nomini nima deb atar ekansiz peroksid gruppa deysiz peroksiдная gruппа вот например misol uchun natriy peroksidini formulasini qarang formulalarinizdan birontasiga o'xshamaydi yo o'xshayaptimi yo'g'a demak sabab nimaga desa chunki buni struktura formulasini yozadigan bo'lsangiz natriy bilan kislorod kislorod va natriy bir biriga mana shunday ko'rinishda bog'lanyapti qarang mana bu qism bormi shu qismni nomini nima deb nomlarekansiz shu atomlar gruppasini peroksidnaя gruppa demak element peroksidni gruppani sostavida bo'ladigan bo'lsa siz bu moddani umumiy oksidni nomini peroksid degan nom bilan nomlaysiz tushunarlimi qarang o'zi oksidlarni uchta asosiy katta e, e, glava bo'yicha o'rganyapmiz uchta katta bo'limi bor vidi bor ekan ko'rinishi demak oddiy oksidlarimizda ular mana qarang mana qo'shbog' bilan yana bitta kislorod bilan emas aniq qo'shbog' keyingi bir mana shu elementlarimizdan birontasi bilan kontakt qiladi Tushundingizmi? masalan oddiy mana kalsiy oksidini ko'radigan bo'lsangiz uni strukturasida qarang kalsiy двoyno sвязь kislorod qarang kislorod oddiy qo'sh bilan bog'lanyaptimi yoki mana bunday ko'rinishda bo'lsa mana oddiy suvnizni qarang suvda vodorod kislorod vodorod kislorod kislarod bilan kislorod bog'lanmayapti bunda kislorod mana bular bilan mana bunaqa ko'rinishda bog'lanyapti ko'rdingizmi yo bu ko'rinishda yo bu ko'rinishda bog'lansa bu oddiy holat ya'ni haqiqiy o'sha 90% dan oshiq kerak bo'lsa asosiy massani tashkil qiladigan oksidlarimiz uchun e, struktura hisoblanadi kelishdika mana shu ko'rinishda demak oksidlarni uchta turga bo'lib ajratib olsangiz o'rganishingiz qaytanga ham yana qulayroq va osonroq bo'ladi savollar yo'qa hech kimda tezda yozib oling doskani